donishmandlardan so'rashgan ekan. Bir kishining sevimli kasbi, bitmas tuganmas boyligi bor. U baxtlimi? Shunda donishmand, baxt bu boylikda emas, baxt bu kasbkorda ham emas. Chinakam baxt oilaning xotirjamligi va ahilligida deb javob beribdi. Aslida ham sizda bari muhayyo, ammo oilada halovat bo'lmasa, dunyoning eng chiroyli ne'matlari ham tatimas. Jamiyatimizda shunday namunali oilalar borki, ular katta birdam oilaning, sevimli kasbining egasi. Bugun biz hikoya qilmoqchi bo'lgan uchtepalik Hojimetovlar oilasi ana shular qatorida. Bahodir aka rassom hunarmand, o'z kasbining fidoisi. U kasbi orqali oilasidan baxt topgan inson. Hozir mana eng yaxshi ko'rgan men uchun bo'lgan dargoh ustaxonamda o'tirib biz. Bu ustaxonamda men eng avval bir necha yil oldin qilgan asarlarimdan tortib shu bugungacha qilgan asarlarimgacha shu yerda o'zimni nazarimda turadi. Shular menga bir keyingi qiladigan ishlarimga ilhom beradi. Ishlab o'tirganlarimda o'g'illarim, kichkina bir nabiralarim atrofimga kelib, ko'chada har xil joylarda o'ynab, shangitib yurish o'rniga mana oldingi jamlanishib, yig'ilishib, doda menga hunaringizni o'rgating. Oldin ularni atrofimga to'plashim qiyin bo'lardi. Shu hozirgi davrda o'zligi yugurib kelishib, o'tirib, men bilan bir necha soatlab o'tirib, yangi suratlarni chizish, shu miniatyura sohasida bo'lganicha, shu miniatyurani sirlaridan bilganimcha, ham so'z bilan ham chizib o'rgatib bordim. Karantin davrida shu yaxshi ham shunaqa bir kasbimiz, hunarimiz bor ekan, juda mazmunli o'tdi bizani. Shu karantin davrida yoqdimiz. Umuman hech qanaqa bir ortiqcha tashvishlarga ham o'rin qolgan yo'q. Faqat qilgan ishlarimiz bilan kechqurun bugun qancha ish qildim deb o'zimizga hisobot berib qarab, xursand bo'lib, yig'ilib bordik-ki, o'zimni qilgan ishlarimdan bir necha sanasam hozir bir 40 ta 50 taga yaqin bir ronkalarga solib yoki mana qilakli ishlardan qilib qilsam ancha ish qilib qo'yibman. Har kunim shu 2 oy davomida har kunim bir mazmunli o'tdi desam bo'ladi. Go'zallik yaratishga oshno ijodkor o'z hunarini farzandlariga ulashgan. Hozirgi kunda uning atrofida dastyor 3 o'g'il hunarmandchilik orqali elga mashhur. Qaysi turi bo'lmasin san'atda, shu odamni o'zini ham tarbiyalaydi, keyin atrofidagi farzandlari ham shunga qarab tarbiyalanib unga alohida san yaxshi bola bo'lgin yoki aqlli yo'q mamlakat qilgin deyish o'rniga shu go'zallik yaratsa o'tirib men bilan aytganlarimni qilib o'sha ularni tarbiyalab bordi mana. Shularni mahsuli hozir mani ikkita katta o'g'lim, katta va o'rtancha o'g'lim shu men qatta o'qib bitirgan bo'lsam shu san'at sohasida bilim yurtida o'qidi, institutda o'qishdi, shu bilimni egallashdi. Shunaqa tarbiya topishgani uchun ular bir-birlariga mehr oqibatli bo'lib qatta bo'lishdi. Mana hozir har xil kunlar bo'ladi. Karantinda o'tirdik, boshqa birida yo'g'ini biriga olib kelib, yordam qilib, kimda nima yetishmasa, bir-biriga qo'llab-quvvatlashib, hech qachon bular bir-biri bilan nizolashib, qattiq gapirish nimaligini bilishmaydi. Har bir baxtli oilalarning o'z baxtlilik siri bo'ladi. Sizning baxtingiz nima deb savol bersak, Bahodir aka go'zallikka oshno bo'lganimda deb javob berdi. Faxrlanamanki, shu ayolim meni hunarimga, kasbimga, o'zi san'atga, shu san'at har xil turlariga qiziqadigan ayol meni qo'llab-quvvatlash uyotursin, o'zi kelib yonimda har bir shu ishlarimni o'zi qo'lidan keladigan tomonlarga qarashib keldi. Natijada farzandlarimiz ham xuddi mana shunaqa ruhda tarbiyalanib, oilamiz shu tomondan ham baxtli deb o'ylayman. Aynan oilamizni baxtliligi shu o'zimizga yarasha yaxshi hunarga, yaxshi kasbga ega bo'lganimiz ham deb o'ylayman. Keyin bir-birimizni tushunib,
bir-birimizni qo'llab-quvvatlashimiz deb o'ylayman. Bu Hojimetov Bahodir akamizning oilalari mahallamizda eng nufuzli, obro'li, hurmatli oilalardan biridir. Bu oilamizda o'zlarini mehnatlari bilan mana xalqimizga xizmat qilishadi. Ko'plab mukofotlar egasi. Mahallamizda yarashtirish komissiya, haj komissiya a'zolari mahallada ham faol ishtirok etadilar mahalla ishlarida. Oilaning tinchligi farzandlar tarbiyasida shu xonadonning farishtalari ayollarga ko'proq mas'uliyat yuklanadi. Ijodkorning rafiqasi ham ana shunday ibratli ayol, mulohazali qaynonalardan. Biz ularni suhbatga tortdik. Mana Yoqutxon opa, bugun aynan turmush ko'rganingizga 43 yil bo'libdi. Turmushda, umuman oilada o'ziga yarasha past balandlari bo'ladi. Ayniqsa ijodkorni ayoli rafiqasi bo'lish oson emas, to'g'rimi? Albatta. Albatta, bu gapingiz to'g'ri, lekin mana ijodkor odamga juda ham xotirjamlik, tinchlik kerak bo'ladi. Albatta, bilan qo'llab-quvvatlamasak bo'lmaydi. Har doim yonlarda turib, yordamlashib, qarashib, birga ishlashib turganmiz. Xudoga shukr, ish qilib shularni o'rlaqlarda mana biz ham o'sha o'rgatdilar, bizga ham hunarlarni o'rgandik. Hamma aytganlarini qilib birgalikda bolalarimizga ham aytamiz, quloq solinglar, adinglar, ijodkorlar tinch bo'linglar, xotirjam bo'lsanglar, hammasi joyida bo'ladi deymiz. Mana xudoga shukr, yaxshi shuncha yil yashab kelyapmiz, alhamdulillah. Oilada erkaklar o'zlarini ish faoliyati bilan band bo'lishadi, lekin ko'proq oilani tinchligi, farzandlar tarbiyasi baribir ayol kishi, qaynona va kelinga bog'liq. Siz qaynona sifatida hozir kelinlaringizga qanday qilib kelinlarni ahilligini saqlab kelgansiz yoki kelin bo'lganingizda nimalarga amal qilgansiz? O'zi kelin bo'lib tushganimda juda ham qaynam, xudo rahmatiga, juda yaxshi odam edilar. Shu qaynamlar o'rniklarini olib, ushlarga qarab men ham kelyapman. Hech ish qilib kelinlar nima deysa, xo'p, ular ham har doim oyjon, oyjon deb turishadi. Hech ularni rayiga qarab turamiz, ular bizdan ko'ynimizga qarashadi. Faqat xotirjamlik, men aytaman, ahil bo'lsanglar hamma shunda bo'ladi. Ahil bo'lib yashasanglar, bir-biringizga qattiq gapirmasanglar, ko'ngil ortmasanglar, shunda birga yashash, hayot yaxshi bo'ladi deyman. Mana biz ham shuncha adizlar bilan hech qachon urushib talashmaganmiz, bir-birimizga baqirishmaganmiz. Xo'p bo'ladi bilan kelyapmiz deymiz. Kelinlarga ko'proq nimalarni o'rgatasiz? Chunki hozirgi kunda bilamiz, yosh oilalar bor. Ko'proq hali oila 1 yil to'lmasa, 43 yil yashash u yoqda tursin, 1 yil to'lmasdan turmush qurganiga ajrimlar soni ham juda ham ko'payib ketdi. Birinchi navbatda sabr bilan shukr kerak. O'sha Alloh taolo ish qilib sabr berib qo'yibdi. Har bir narsaga sabr qilsa, sekin-sekin hamma narsaga erishadi. Shunga o'rgataman, sabr qilinglar, mayli eringiz jahl chiqqanda xo'p bo'ladi deb turinglar, hammasi yaxshi bo'ladi. Bolalarga qattiq gapirmanglar, yumshoq gapiringlar. Shundan keyin assalomu alaykum, adajon, yaxshi keldingiz deb kutib olinglar. Xotirjamlik shunda bo'ladi deyman. Aynan mana shu namunalarni siz tayyorlab berar ekansiz ularga. Ular o'zlari o'rgatganlar, to'g'rimi? O'zlari o'rgatganlar, albatta. Shu o'rgatdilar, keyin qila o'zimi bilmayman, harakat qilamiz. Nevaralarim yonimga olganman, ikkita nevaram qarashadi, birgalashib yasab berishadi, birgalashib qila o'zi. Baraka topsin, hammasi qilib tinch o'tirishmaydi. Oilaviy tadbirkor bo'lsa, ham hunar xudo. Oilani xotirjamligi, tinchligi asosan kattaligi bog'liq, ko'proqdi. Ota-onalar ish qilib o'rnak bo'lsa, farzandlar ham xuddi shunga qarab yurishadi. O'shancha xotirjamligini saqlash kattalarning qo'lida. Shu kattalarning gapiga quloq solgan kichkinalarga ham ming rahmat ish qilib. Hozirgi yoshlarga aytaman, har doim sabr va shukrda bo'linglar. Bugun mana xalqaro oila kuni ekan. Ishqilib shu butun O'zbekiston oilasidagi har bitta oilalarni Alloh ishqilib hammaligini chin yurakdan tabriklayman. Hammaligi qo'shgani bilan qo'sha qarisin, yangi oila qurayotganlarga Allohim hammaligi sabr qanoat bersin ilam. Ular ham hammasi qo'sha qarisin ilam. Hammaligi tinchlik, xotirjamlik, salomatlik bo'lsin ilam. Tabriklayman hammalarni. Baxtli oilalar tufayli baxtli jamoa vujudga keladi. Yurt obod, jamiyat birdam bo'ladi. Chunki baxtli ota-onalar baxtli bolalarni ulg'aytiradi. Bir-biriga mehr qo'ygan ota-onalarning farzandlari ham bir-biriga mehrli bo'ladi. Istaymizki, yurtimizning har bir oilasi tinch, totuv, baxtli bo'lsin. Xonadonlardan quvonch-shodliklarga to'la kulgular abadiy yangrasin.